Pragadagi studiyada Sirojiddin Islom bugun Pragadagi Bogemiya Markaziy Bogemiya Universiteti doktori Xolnazar Omonov Ozod Nazari. Assalomu alaykum Xolnazar. Va alaykum assalom. Xolnazar, shu kunlarda iqtisodiy mavzular ko'payib ketdi O'zbekistonda, voqealar deylik. Misol uchun bugundan boshlab turib mana ba'zi yirik banklarga GM O'zbekistonda ishlab chiqarilgan avtomobillar uchun mijozlarga kredit ajratish to'xtatilgan. Bundan tashqari mana Shavkat Mirziyoyevning rejasiga muvofiq kichik biznesni tadbirkorlikni rivojlantirish uchun ajratiladigan kreditlar miqdori ham keskin kamaygan. Cheklovlar ko'pligini aytishyapti. Bularning sababi nima deb o'ylaysiz? Chunki O'zbekistonda ulkan bir keng qamrovda mana shu bank moliya tizimida islohotlar, yangi qadamlar qo'yildi. Endi qanchalik cheklanganligidan xabarim yo'q, lekin ko'p kredit bozori shundayki, kredit bozori ochilganda bu yerda talab va taklif bo'ladi va agar kredit berish qulaylashtirilsa, erkinlashtirilsa, bularga talab kengayadi, ya'ni talab kuchayadi. Va bu talablarni qondirish uchun banklarda o'zining resurslari resurs kerak bo'ladi. Banklar bu resurslari 3 ta yo'l bilan jalb qiladi. Ya'ni bank, masalan, men bugun kredit so'rab borsam, bu yerda mendan tashqari ham mendan oldingi kredit bergan, ariza bergan mijozlar bo'lishi mumkin. Tadbirkorlar, fuqarolar. Endi shuni kreditlari biz moliyalashtirish kerak. Bu arizalarga kredit berish kerak. Uchun banklarda o'zini resursi bo'ladi. 3 ta resurs asosida bular kredit manbasi mavjud banklarda. Birinchisi o'zini resurslari, bankning o'z resurslari, bular aksiyalarni sotib undan tushgan mablag'lari kredit bozoriga tashlaydi. Undan tashqari o'zini foydasi, sof daromadini o'sha kredit bozoriga tashlashi mumkin. Ikkinchi manba esa bu banklararo, ichki bankdagi bank bozoridan olinadigan banklar o'rtasidagi kredit resurslari va tashqi moliyaviy institutlardan olinadigan resurslar. Uchinchisi banklarda moliya bozorida o'zini uzoq muddatli yoki qisqa muddatli obligatsiyalarini, qimmatbaho qog'ozlarni chiqarib resurs jalb qiladida, keyin shu resurslarda bo'lgandan keyin banklar kelgan talablarga binoan uzoq muddatli resurslari mavjud bo'lsa uzoq muddatli kreditlaydi, agar qisqa muddatli resurslari bo'lsa qisqa muddatda kreditlaydi. Meni o'ylashimcha bugungi kunda juda katta qamrovli ish olib borgandan keyin bu resurslar ham cheklangan, butun dunyoda resurs cheklangan bo'ladi, ya'ni biz cheksiz holatda kreditlay olmaydi banklar. Endi mana shu sababdan kredit berilishi ma'lum cheklov bo'lishi yoki ya'ni banklarda soda qilib aytadigan bo'lsak, banklarda pul kam qolganmi? Shundanmi? Yo'q, pul kam qoldi deb biz hozir aniq fakt bilan bir hisob bilan ayta olmaymiz. Agar kredit qaysidir kimgadir kredit bermagan bo'lsa, birinchisi resurs yo'q yoki u berilayotgan mijozni ikkinchi taraf bor, har qanday odamga resurs bor deb kredit berish ham bank uchun ma'qul emas. Chunki bankka kelganda u kredit so'raydigan shaxsni uni kreditni qaytarish qobiliyatini va kreditni qaytarib berish holatlari bu tahlil qilinadi va buni baholagandan keyin kredit beriladi. Ya'ni bu jarayonda masalan agar kimgadir aytilgan bo'lsa, kimdir aytadiki menga kredit berma, demak sen bankda resurs bo'lishi mumkin, lekin u kreditni qaytarib berishga shubhalanadi. Bu yerda bu faktor ham bo'lishi mumkin, ikkinchi faktor ham rol o'ynashi mumkin. Chunki biz aniq fakt, dalil yo bir raqamlarsiz bir narsa deya olmaymiz. Boshqa tarafdan O'zbekiston mana shu pul siyosatini isloh qilish yo'lidan borayotganligini aytadi. O'zbekiston prezidenti o'zini o'sha rivojlanish strategiyasi istiqbollarida ham alohida kiritgan pulni liberallashtirish masalasini. Konvertatsiyaga kelib taqilyapti-da, to'g'rimi hamma narsa? Konvertatsiya o'zi, chunki bu konvertatsiya faqat tashqi savdoni, bizda konvertatsiyadagi masala tashqi savdoni moliyalashtirish, ya'ni import mahsulotlarini olib keladigan importni yoki xizmatlari, tashqi bozor bilan bo'lgan xizmatlarni moliyalashtirishda milliy valyutamizni o'sha chet elda talab qilinayotgan xorijiy valyutalarga almashtirib berilishi. Bu yerda bu resurs bilan, ichki bozordagi resurs bilan buni juda ham bog'liq deb aytolmayman men.
Tushunarli. Lekin mana so'nggi kunlarda xalqaro valyuta fondi bilan O'zbekiston hukumati muzokaralar olib boryapti. Birinchi davralari ham tugadi. Xalqaro valyuta jamg'armasi O'zbekistonga qaytishini aytyapti. Shu nuqtadan nazardan oladigan bo'lsak, qanday bir konvertatsiya uchun jiddiy qadamlarni tashlanishini kutishimiz kerakmi yoki yo'qmi? Albatta, kutamiz, chunki hukumat o'zini rivojlanish o'sha strategiyasida bu narsani ochiq oydin aytdi. Bozorda o'sha valyuta kursini liberallashtirish, mavjud o'sha valyuta kurslarini birlashtirish uchun qadamlar qo'yildi. Endi xalqaro valyuta fondi masalasida keladigan bo'lsak, xalqaro valyuta fondini 3 ta asosiy yo'nalishi bor. Bir unga a'zo bo'lgan davlatlar bilan ishlashi. Birinchisi mana shu konvertatsiya deyiladi, oddiy qilib qishloq tilida aytganda. Buni asosiy maqsadiki, o'sha xalqaro valyuta fondini o'zini ustavi bor. Shu ustavining 8-chi moddasida aytilganki, ichki a'zo davlatlar tashqi savdo balansidagi, ya'ni to'lovlarini, joriy to'lov operatsiyalarini cheklovsiz, hech qanday cheklovsiz va diskriminatsiyasiz amalga oshirish kerak. Va bu shartnomani, bu bandni 2003mi 2004mi adashmasam, endi xato bo'lishi mumkin, O'zbekiston qo'l qo'ygan. Lekin ma'lum cheklovlar mavjud edi. O'sha ma'lum cheklovlarni O'zbekiston olib tashlashni oldiga o'zi qo'ygan. Endi albatta bu xalqaro valyuta fondini, ya'ni xalqaro valyuta fondi bilan ishlaydigan birinchi eng asosiy ustuvor yo'nalishida bu xalqaro valyuta fondi bundan mamnun bo'ladi. Ham O'zbekiston foyda keladi. Ikkinchisi bu, ya'ni O'zbekistonni xalqaro valyuta fondida dunyo hamjamiyatida o'zining iqtisodiyotini shaffofligi uchun doimiy makroiqtisodiy ko'rsatkichlarini, statistikasini to'liq berib turishi, ya'ni O'zbekistonning iqtisodiyotini shaffof bo'lishi va uni boshqa xalqaro valyuta fondini va xalqaro moliya bozoridagi uni oynasi sifatida xalqaro valyuta fondini hisobotlardan o'qib oladi investorlar, boshqa davlatlar va hokazo. Endi 3-chi masala shu bo'lganki, 3-chi yo'nalishi xalqaro valyuta fondi har bir o'ziga a'zo bo'lgan davlatda o'zini vakolatxonasiga ega bo'lish kerak. Bu o'zini xalqaro valyuta fondining o'zini vakili bo'ladi. Ya'ni O'zbekistonning xalqaro valyuta fondi o'zini vakili bor Washingtonda va xalqaro valyuta fondini ham O'zbekistonda o'zini vakolatxonasini ochadi va bu vakolatxona bir paytlar O'zbekistonda bo'lgan va mana shu O'zbekistonning makroiqtisodiy islohotlar va pul moliya tizimidagi islohotlarini ularni o'zini talab takliflari va bular bilan birga ishlash uchun o'sha vakili olib boriladi. Mana 3 ta asosiy, ya'ni bu yerda yo'nalish bor birga ishlashda. Bu yerda biron to'siq yoki biron muammo bo'ladi deb o'ylamayman va bu narsani O'zbekiston hukumati oldida buni amalga oshirish oddiy hol deb o'ylayman. Shu yo'nalishda, shu holatda ketyapti. Meni fikrimcha. Xo'p, o'sha xalqaro me'yorlarga javob beradigan erkin almashinuv valyuta sistemasini tizimini yo'qligi sababi nima deb o'ylaysiz O'zbekistonda? Endi bu sabab birinchisi o'sha tashqi savdoni, o'sha nima valyuta nima uchun kerak bo'ladi davlatga? Biz ikki taraflama o'zimizda iqtisodiyotimiz bor. Tashqi bozorga nimadir sotamiz va tashqi bozordan nimadir olamiz. Bu tovarlar va xizmatlar bo'lishi mumkin. Har qanday davlatda kiritilgan cheklov bugungi kunda ochiq xalqaro iqtisodiy hamjamiyatda va kiritilgan cheklovni birdaniga olib tashlashda ko'p davlat iqtisodiyot yo'qotadi, yo'qotish bo'ladi. Va mana shu cheklovni kiritayotgan paytda bular bu yo'qotishlari, qiyinchiliklarni olishni ko'zda tutmagan edi. Ya'ni bu cheklov kiritayotganda biz avval yutamiz, valyuta zaxiralarimizni ko'paytiramiz, ichki bozori xalotbardoshligini oshiramiz, ichki bozori o'zini, ya'ni import mahsulotlarini o'rnini bosadigan mahsulotlar bilan to'ldiramiz, keyin bozori liberallashtiramiz, konvertatsiyani ochamiz va iqtisodiyot biz yutamiz degan bir pozitsiya bo'lgan. Pragadan iqtisod fanlari doktori Xonnazar Omonov ozod nazari edi. Katta rahmat, Xonnazar. Xo'p, salomat bo'ling, xo'p. Xo'p, salomat bo'ling, xo'p. Xo'p, salomat bo'ling, xo'p.